sirdaryo viloyatining guliston shahrida sportning belbog'li kurash bel olish kurashi hamda uch kurash turlari bo'yicha jahon chempionati o'tkazildi mazkur yirik sport tadbirida vohadoshimiz bahodir hamdamov faxrli birinchi o'rinni egallab jahon chempionligini qo'lga kiritdi o'zbekiston respublikasi prezidentining sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash hamda o'zbekiston belbog'li bel olish kurash va uch kurash milliy assotsiatsiyasi 2023 -13 yil 13 noyabr kunidagi xatiga asosan joriy yilning 16 20 noyabr kunlari sirdaryo viloyati guliston shahrida jahon chempionati o'tkazildi unda surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni patrul post xizmati artriyada saftor xodimi hamdamov bahodir nurmahmad o'g'li 96 kg vazn toifasida ishtirok etib faxrli birinchi o'rinni egallab jahon chempionligini qo'lga kiritdi shu munosabat bilan termiz temir yo'l vokzalida jahon chempionini tantanali ravishda kutib olish marosimi bo'lib o'tdi ushbu marosimda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik shodiyev ham ishtirok etdi men milliy sportimiz milliy kurash bel olish belbog'li va uch kurash sporti bilan yigirma yildan beri shug'ullanib kelyapman va shu ayni vaqtda ustozlarimdan tahsil olib kelib kurash sirlarini o'rganib kelyapman olti karra o'zbekiston chempioni ko'plab xalqaro turnirlar gran prilar g'olibi sovrindori shu bilan birgalikda mana sirdaryo viloyatida jahon chempionati o'tkazildi men shu musobaqada ichki ishlar nomidan yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib faxrli to'qson olti kilo vaznda birinchi o'rinni egallab jahon chempioni bo'ldim bundan keyin ham harakat qilaman o'zbekiston bayrog'ini jahon arenalarida xalqaro musobaqalarda ichki ishlar nomidan yanada ko'klarga ko'tarishdi va yana bir bor jahon chempioni bo'lish uchun bor jon jahdtimiz bilan kuchimizni sarflab shu natijalarga erishamiz degan umiddamiz bir so'z bilan aytganda viloyatda milliy sportni rivojlantirish maqsadida amalga oshirilayotgan samarali harakatlar kelgusida ham qadriyatlarimiz timsoli bo'lgan kurashni ommalashtirish xalqaro musobaqalar chempionlarini chiqarishda munosib xizmat qiladi